Assalomu alaykum, bayramlar bilan. Assalomu alaykum, bayramlar bilan. Hammani bayramlar bilan tabriklayman. Butun подписчик larimiz bir yil davomida bizlar bilan bo'ldingizlar. Hammangizga katta rahmat. Hammangizni yangi yil bayramlari bilan tabriklayman. Iloyim 26-yil hammamizni xonadonimizga baxt, omad, quvonch etgan bo'lsin. Sog'lik, omonlik bo'lsin. To'ylari boy bo'lsin. Har bir xonadonda to'y bo'lsin. Ishlarni rivoj bo'lsin. Misol ham dindoshlarimiz, yurtdoshlarimiz ham salom yo'llaymiz. Hammasi sog' salomat bo'lib toshib kelsinlar. Yangi yilda hammamizni xonadonda ko'p baraka etgan bo'lsin. Bemalol kelaverasizlar, kutamiz. Niye bizlarni Birlikda kutib olamiz. Ixchamli dasturxonimiz, oilaviy dasturxon. Kelaverasizlar. Yana. Лайк basinglar. Aytib qo'y, salom yo'llab qo'y. Подписчик lar Подписка. salom ayt. Kommentariy. Yangi yillar bilan. Yangi yillar bilan tabriklayman. Shu yigitimiz yana O'rta Osiyo bo'yicha ikkinchi o'rin olib keldi karate bo'yicha. Xudo xohlasa 26-yilda birinchi o'rinni olsin O'rta Osiyo bo'yicha.